Shamni gar yoqqan bo'lsa Xudo o'zi, fonus bo'lib saqlaydi havo o'zi. Bo'lmasamchi, bugun darsdan erta ozod bo'ldi. Nega Go'palekin bugun maktabga kelmadi? Nima qildi unga? U sening do'stingga? Ha? Unda o'zing bilishing kerak. Ha, to'g'ri. Yurun topamiz. Shanta xonim, Go'palingiz meni hamyonimni olib qochdi. Voy shurum. Qani bu yoqqa yurchi. Yana nega birovni pulni o'g'irlading, ha? O'g'irlaganim yo'q. Maktabdan kelayotgandim, yo'lda yotgan ekan. Yana yolg'on gapiradi-ya. Men taqsir. Bolalik qilibdi. Bolangiz hozirdan o'g'irlik qilsa katta o'lganda nima bo'ladi? O qo'llaring sinsin. Jana qorayni ko'rmayin. Aka! Boshini yorib qo'ydingiz. Bunaqada o'ldirib qo'yasiz. Bundan ko'ra tug'ilib o'lib qolgani yaxshi edi. Katta bo'lsa ne kunlarni ko'rsatadi. Bunaqa bolani hech kimga keragi yo'q. Menga kerak. Uning yonini men olaman. Chunki u meni do'stim. Ammo boligini qani aytchi. Go'pal menga kerak. Uni yonini o'zim olaman deding. Qanaqa qilib yonini olmoqchisan? Men katta bo'lganimda advokat bo'laman. Advokat? Ha? Advokat xohlagan odamni himoya qila oladi. Bo'ligini. Tangrim, amarimni niyatiga yetqiz. Bolam ham otasiga o'xshab katta amalga erishsin. Salom. Salom, prokuror sohib. Qancha? Rafiqangiz chaqirgan ekanlar. Tinchlikmi? Gap
Gap shundaki, men u kishini ko'rdim. Farzand ko'rmaydilar. Taqdir shu bo'lgandan keyin yig'lab nima qilasan? Peshonam sho'r ekan. Aslida sizga otalik baxtini baxsh eta oladigan qizga uylansizlar ekan. Unday dema Shubha. Axir rahmatli onamning o'zlari seni shu uyning malikasi bo'lsin deb menga olib bergandilar. Qo'y, bekorga o'kinma Shubha. Bilginki jahondagi barcha bolalar sening farzandlaring. To'g'ri uya. Lekin bolasiz uy mozor deydilar. Unda biror yetim bolani asrab ol. Uni o'qitasan, o'stirasan, tarbiyalaysan. U odam bo'lib yetishadi. Sen armondan chiqasan. Rost. Ha? Haligi qishloqda tog'amni qizi turadi. Beva qolgan sho'rlik. Ikkita bolasi bor. Kattasi o'g'il, kichigi qiz. Shuni qizini olsam deyman. Nega o'g'lini emas? O'g'li katta bo'lib onasiga suyanchiq bo'ladi. Qizi bo'lsa birovning xasmi eriga tegadi. Sepiga manjimcha kerak. To'g'ri aytasan. Lekin birovga o'z jigar povrasini berishga rozi bo'larmikin? Birovga? Men unga butun mehrimni qo'yib boqaman. U hali yosh. Menga ham mehr qo'yib qolar. Bu yaxshiligingizni bir unutmayman, Shanta opa. O'z bag'ringizni ho'llatib meni bag'rimni to'ldirdingiz. Endi ochiq chehra bilan xayrlashing. Yuring. Xolajon, qarang, meni olib ketgani katta mashina ketdi. O'shanda Bombayga ketaman. Xolanglar juda yaxshilar-a? Juda yaxshilar. Qarang, qanaqa xo'g'irchoq olib keldilar. Men yerda turaman. U yerda juda baland uylar bor. Ketaveraymi? Mayli, ketaver. Janki, bu kishi tog'amning qizlari bo'ladilar. Ma'lani o'zlariga olyaptilar. Bu kishi menga tug'ishgan singildan ham ziyod. Yaxshi qo'shni ekansizlar. Ha. Eringiz nima ish qiladilar? Bu to'g'rida so'ramaganingiz yaxshi edi. Nega? Sho'rlik Sitaning kuni boshiga tushgan. Eri Ramga o'xshab begunoh xotindan yuz o'girgan. Shunaqa deng. Meni kechiring. Meni kechiring, o'tinaman. Meni kechiring. Bir kun Xudo xolasi eringiz adashganini bilib albatta oldingizga qaytadi. Men boray. Yig'lamang, xayr, oyijon. Xayr, bolagina. Xolangning gaplariga quloq sol. Xo'p, bo'lmasa xayr. Qani chiqa qol. Xayr, oyijon. Xolajon, xayr. Oyi, ma'lan mashinani qayerga jo'natdingiz? U ketdi. Ketdi? Ha, butunlay ketdi. Shunday qilgani yaxshi. Men bir g'arib beva bo'lsam, sen o'g'ri otliqsan. Men o'lib netib qolsam, tilamchilik qiladi, o'g'ri singlisi deyishadi. Yo'q, oyi. Endi hech qachon o'g'irlik qilmayman. Maktabga boraman, aytganingizni qilaman. Qaytaring uni, oyijon. Qaytaring uni. Mayli, endi qaytmaydi hech qachon. Unday bo'lsa, men ham ketaman bu yerdan. Men ham hech qachon qaytmayman. Mayli bo'lmasa, men nima qilaman bu yerda? Men ham ketaman. Ketaman. Qo'yvoring, qo'yvoring deyapman. Ketaman. Shanta opa. Ha, Marjon. Nega dars tayyorlayapsan? Tayyorlamayman. Nimaga? Mali yo'q, bu palam yo'q. Juda ham zerikib ketyapman. O'qimasang,
Katta bo'lganingda advokat bo'lolmaysan-da. Axir o'zing men katta bo'lganimda albatta advokat bo'laman deganding-ku. Amarnaq Sharma o'qishni a'lo baholar bilan tugatgani uchun oltin medal bilan taqdirlanadi. Mana oyijon, sizning duoyingiz tufayli imtiyozli diplom oldim. Amar, baxtingdan o'rgilay. Amar. Onangizdanmi xat? Ha. Oyim sizdek iste'dodli advokatning muovini bo'lganligimni eshitib, o'zlarida yo'q xursand bo'lgan emishlar. Shundaymi? Men sudga ketyapman. Siz mana bu ishni ko'ringda xulosa tayyorlang. Xo'p, bilan. Ha, yana telefon qilib Dinoqqa ishi 3 kundan keyin ko'rilishini aytib qo'ysangiz. Xo'p, ser. Ertaga cho'milishga boramiz. Bugun kinoni qo'ya qolaylik. Cho'milish boshqa, kino boshqa. Ertaga cho'milishga, bugun kinoga rosa bo'lar ekanda. Voy, biz ham qolib ketmaylik tomoshadan. Qanaqa beadab oraga siqilib qoldi? Sizdan odob o'rganmoqchi bo'lgan bir odam. Bas qiling. Qayoqdan ulanib qoldi bu? Hamma narsa ham Xudoning irodasiga bog'liq deganlar. Nima? Xudoning irodasiga ko'ra mana bugun telefonda ulanib qolgan ekanmiz. Zora ikkalamiz hayotda ham ulanishib qolsak deyapman. Ko'paysavermang, mister. Voy, nima qilasan gapni chuvalatib? Mayli, chuvalaysin. O'zim yashaman. Yesholmasam o'zim bog'lanib qolaman. Trubkani qo'ying deyapman. Qayoqqa shoshasiz? Bunda oldin kimligingizni ayting, keyin bizni kimligimizni ham so'rang. Odobsiz ekansiz, o'lgiday surbet ekansiz. Kamina tagi-tugi ko'rgan, navqiron, kelishgan, o'qimishli yigit. Mabodo haqoratlaringiz tugab qolgan bo'lsa, bitta lug'at hadya qilishim mumkin. Odobsiz. Faqat shuni ayting, ertaga cho'milishga qayerga bormoqchisizlar? Katta xolangizniki. Katta xolamnikiga? Betamiz yuzsiz. Qayoqdan bizni telefonga tushib qoldi o'zi? Odamlarga qattiq gapirmagin deb necha marta aytaman senga. Nimaga qulog'ingga olmaysan? Qizim, axir bu odobdan emas. Xolaya. Men ham sizga zinadan chiqmang, qattiq gapirmang deb ming marta aytaman-ku. Na amakimga gapiga kirasiz, na doktorni. Hech ham sog'lig'ingizni o'ylamaysiz. Yuring, yoting. Jonimga tegdi. Siz borib yotib turing, men hozir. Yana bemazalikmi? Kimsiz, gapiring. Bu nimasi? Nega bo'g'ilyapsiz? Sahar mardondan sizni kim tutaqtirdi? Bu men xodimingizman, James Bond Hindistoniy 009. Sizmisiz? Bo'lmasamchi, ajoyib yangilik hozir mening qo'limga tushdi. Chunki kamina boplab ko'zadan ko'za chiqarishga ustas faranglardan. Shuning uchun u dunyoda tengi topilmaydigan ayg'oqchi 007 dan 2 xol yuqori turadi. Yana o'sha eski safsatani boshlayapsizmi? Qo'lingizdan kelmasa eplolmayman deng. Meni kechirasiz, bu ishni bajarishda mendan afzal ayg'oqchini topa olmaysiz. Davlat prokurori qizining politsiyaga murojaat qilish qiyin. Agar bordi-yu ishni tezroq bitkazishimni istasangiz, naqdinasini ham tezlashtirmasangiz bo'lmaydi. Hozir o'zim borib bir yo'liq qilaman. Bir yo'liq? Shoshmang, to'xtang, xonim. Qo'ydi. Hay qizim. Qayoqqa shoshib ketyapsan? Voy amaki, tezda qaytaman, bir joyga borishim kerak. Mayli, yaxshi, boraman. Uzr. Mana oling.
Salom yaxshi qiz. Marhamat, o'tiring. Xizmat qulog'im sizda. Siz kimsiz? James Bond Hindistoniy 009. Shunaqami? Meni ishim olib boraman degan sizmisiz? Hozir telefonda gaplashgan. Muovinim 000. O 0 siz gol. Hammangiz bir go'rsiz, insofsiz, beiymon, 420 sizlar. Hay. Muovinim xato qilgan bo'lsa, axir men Xato qilib bo'pti. Balki meni pulimni shilish yo'lini o'ylab topgan. Ishimni bir yo'li qilgani kelsa, juftakni rostlab qopti. Qarab tursin, ko'zini ochib qo'yaman hali. Ochib qo'ying, men ham yordamlashaman. Nihoyatda betamiz odam. Ustozidan o'rgangan. Sizlar meni laqillatmoqchisizlar, lekin bilib qo'ying. Gapimni eshiting. Eshitmayman. Bilib qo'ying. Ishim agar tezlashmasa, kelasi oy haqini osmonda ko'rasizlar. Yaxshi, o'zim olib boraman ishingizni. Xo'sh, nima ish o'zi? Meni hozir vaqtim yo'q. O'sha 00ingizga hammasini aytganman. Oling mana, o'tgan oylik haqingiz. Menga qarang, to'xtang. Voy, lovlashini qarang bu qizni. Muzday suvdan ichib ketsa bo'lardi. Birinchi muloqot muborak. Qo'ysangchi. Bunaqa haqoratlar seli yog'ilishini bilganimda kelmasdim. Siz kelmaganingizda sel do'lga aylanib meni miyamga urilardi. Menga qarang do'stim, kim o'ylabdi deysiz molaning pulemyot bo'lib kelishini? Guldasta. Ismi jismiga monand. O'zi kim ekan? Ola, advokat bo'lib turib bilmaydilarmi? O'zlarining prokurorlarining qizi-da, Miss Molabi. Davlat prokurori Mr. Ramnatning qizi-deng. Ish sizga tushibdi-da. Mohiyati? Mohiyati nihoyat darajada chuqur. Shuning uchun sizga ayta olmayman. Siz adliya xodimlari o'z ishlaringizni birovlardan sir tutasizlar-ku. Xuddi shunday biz izquvarlar ham o'z ishimizni sir tutamiz. O'ta maxfiy ish. Siz haqsiz. Bu pullar menga tegishli. Afv etadilar Mr. 000, bu pullar endi meniki bo'ldi. Sizni sog' qoldirib, o'zimni baloga urganim haqqi. Ammo pammoni qo'ying, bu pulga yakshanba kuni ikkalamiz maraqib otamlashamiz. Ey Mr. Rajul. Sizmisiz? Birovni joyiga nega soyabon o'rnatdingiz? Soyabonni-ku bilmay o'rnatibman, lekin bahonada diydor ko'rishdik. Marhamat o'ting. Qani yaxshicha bu yerdan jo'naychi? Bu bizning joyimiz. Joy siznikiligini tan oldik. Lekin bu soyabonni qaysi joyga o'rnatishni ko'rsatsangiz. Nega men ko'rsatar ekanman? Menga desa boshingizga o'rnating. Boshimga? O'sha ovoz-ku. Bugun kino, ertaga cho'milish. Tasodifni qarang-a. Xo'p, siz bildingiz telefonda gapni bo'lib odobsizlik qilgan. Endi ijozatingiz bilan bu qiyomatdan dilni salomat saqlash tariqasini so'rab olsam, maylimi? Bas, haddingizdan oshmang. Ko'zingizni ochib qo'yaman. Yarash. Urush tugadi, so'ng bitim tuzilsin, otishma to'xtatilsin. Otishmani ko'rsatib qo'yaman. Qarang. Mendan chetlashmoqchi bo'lasiz. Xudo esa 2 yosh til faslini istaydi. जवान तुम हो जवान हम हैं ये प्यार तुमसे हो गया है जवान तुम हो जवान हम हैं ये प्यार तुमसे हो गया है मिलन का एक पल गजब खुदा का जिगर में नश्तर चुभ हो गया है जवान तुम हो गर्म रेती ये पाँव नाजुक हजी न जाओ पड़ेंगे छाले ये गर्म रेती ये पाँव नाजुक हजी न जाओ पड़ेंगे छाले मेरी उम्मीदों का तुम हो सूरज मेरी उम्मीदों का तुम हो सूरज तुम्हारे दम से है ये उजाले जवान तुम हो जवान हम हैं ये प्यार तुमसे हो गया है मिलन का
एक पल गजब खुदा का, जिगर में नश्तर चुप हो गया है, जवान तुम हो। वो ठंडी लहरों में कब है ठंडक, जो मेरे सीने की आग में है। वो ठंडी लहरों में कब है ठंडक, जो मेरे सीने की आग में है। वो गीत मौजों में कब मिलेगा, वो गीत मौजों में कब मिलेगा, जो मेरे सांसों के राग में है। जवान तुम हो, जवान हम हैं, ये प्यार तुमसे हो गया है। मिलन का एक पल गजब खुदा का, जिगर में नश्तर चुप हो गया है, जवान तुम हो। आगे जाओ है गहरा पानी, फिर उस पे शोला है ये जवानी। ना आगे जाओ है गहरा पानी, फिर उस पे शोला है ये जवानी। तुम्हारे तपते हुए बदन से, तुम्हारे तपते हुए बदन से लगेगी जल में अगन सुहानी। जवान तुम हो, जवान हम हैं, ये प्यार तुमसे हो गया है। मिलन का एक पल गजब खुदा का, जिगर में नश्तर चुप हो गया है। जवान तुम हो, जवान हम हैं, ये प्यार तुमसे हो गया है। जवान तुम हो। Raqsni shular boshlab beradi. Bo'ldi. Meni chaqirtirdingizmi, mister Rahmat? Ha, Amar. Davlat prokurori mister Rahmatga yangi ma'lumotlar kerak ekan. Shu hujjatni u kishiga yetkazasiz. Keyin yana mana bu taklifnomani berib qo'yasiz. Xo'p. Telefonda ham aytuvdim-u, yana eslatib qo'ying. Oilasi bilan albatta kelishsin. Yaxshi, ser. Mola, kundan kunga narx-navo oshyapti. Vaqtni cho'zishni keragi yo'q. Meni maslahatim, o'sha yigitni tezda ilintirib ol. Qaysi yigitni? Haligichi? Men ham yoshman, sen ham yoshsan. Men ham yoshman, sen ham yoshsan. Bas qiling. Mala, o'zing ham muz ekansan. Shunday chiroyli, ketib olgan yigitni yuragiga o't solib, avji kuydiradigan davring. O't ham har ikki tomonga baravar ketganga o'xshaydi. Ammo bizdan yashiryapti. Bunaqa chiroyli yigitni sevmay bo'ladimi? Umrim bino bo'lib, o'zim ham bunaqa kelishgan yigitni endi ko'rishim. Qo'ysalaring-chi, hammalaring-chi bo'psilar. Ajab. Ko'pa kunduz odamlarni ko'z oldida turtgan seni jinni bo'lgan bizmi? Men uni turtganim yo'q, o'zi turtilib ketdi. Men ham shunday deyapman-ku, mis sohiba. Muhabbat chirog'i yondirilmaydi, o'zi yonadi. Menda muhabbat emas, nafrat tug'diryapti. Chunki uchiga chiqqan telba, g'alvani qoni, bemazalar piri. Voy. Bu qadar yuqori ta'riflar uchun tashakkur. Yana sizmi? Iye, gap shu darajagacha borgan ekan. Uchrashuv shu yerga mo'ljallanganding. Jim bo'l. Bu yerga yana qanaqa bema'nilik qilgani keldingiz? Demak, bu yerga kelgan odam bema'nilik qilgani kelar ekan-da? Nima uchun tashrif berganlarni bilsak bo'ladi? Siz so'ramasangiz ham sababini aytish mening burchim. Arzimagan bir iltimos. Iltifot qilib bir piyola choy bera olmaysiz? Nima buyni o'zim deb o'ylayapsizmi? Ehtimol. Nima? Yo'q, sizni uyingiz. Qani, jo'nang bu yerda. Mala.
Nima gap o'zi? Amaki, Assalomu alaykum. Va alaykum. Menga Mr. Mehtamala buni sizga berib qo'yishni buyurdilar. Siz uni muovinimisiz? Ha. Mala qizim, 2 piyola choy keltirgin. Menikini shakari ko'proq bo'lsin. Ha, juda antiqa ish. Boshlig'ingiz Mehta bilan xo'p bellashar ekanmiz. Juda qobil odam. Ha, sizga taklifnoma ham yuborgandilar. Ha, uylangan kun nishonlayapti. Ha. Aytib qo'ying, las taomlardan tayyorlab tursin. Uy ichimiz bilan boramiz. Ayni mudo. To'ylaringiz muborak bo'lsin, janoblar. Rahmat. Kelsinlar, Ravlat. Sizlarni saodatli ayyom bilan tabriklayman. Tashakkur. Marhamat. Rahmat. Minnatdorman sizdan. Anavi ish bag'oyat moddaga to'g'rilanib xulosa chiqarildi. Tahsinga muovinim mustaqil. Ey Omar, Asar, Ramdan sohib minnatdor bo'layaptilar. Ishdan juda to'g'ri xulosa chiqargansiz. Iste'dodingiz bor ekan, albatta o'sasiz. Tashakkur. Muvaffaqiyat tilayman. Qulluq. Ey mister, chapak chalish malol keldimi sizga? Ha, bu har kishining o'zini ta'bi. Lekin siz ham qiz bolasiz, u kishi ham qiz bola. Siz qizlarning shodligingiz uchun qarsa chalaman. Xursandmisiz endi? yana boshladi. Bilasizmi kimni yarmak qilayotganingizni? Ozroq bilaman, bilmasam aytib berarsizlar. Hay mister, bu qiz kuy va raqs mohiri. Suvda suzishda ham mohir. Mashina haydashda ham mohir. Bundan chiqdi janjalda ham mohir. Jonimga tegdi. Ammo muhabbat bobida mohir emas ekanlar. Ishqi muhabbatda mohir bo'lmagan odam barmoqlari bilan kuy tarata oladi, lekin kuyda qalb, his, tuyg'ularni ifoda etishga ojiz. Unday bo'lsa o'zingiz qalb his tuyg'ularini ifodalovchi bir kuy chalingchi. Axir kasbim yuristlik, musiqaga nima aloqam bor? Qo'lidan ish kelgan odamlar albatta aloqasi bo'ladi. Dilda sevgisi bor odamning musiqa mashq qilishga hech ham hojati qolmaydi deganlar. Bahona topmasdan chalib ko'rsating. Voy qaqajon qizlar, ey, o'z holimga qo'ymadinglar-da. Chal desanglar chalaveramiz. Sizlarga bas kelish qiyin. Haqiqatan bir gap borga o'xshaydi. Bir gap emas, ko'p gap bor. Barmoqlarning yurishi xuddi musiqa professorlarnikiga o'xshaydi. Gaplaridan ham muhabbat hidi keladi. Qo'ysalaring-chi. फलसफा प्यार का तुम क्या जानो, फलसफा प्यार का तुम क्या जानो, तुमने कभी प्यार ना किया, तुमने इंतजार ना किया, फलसफा प्यार का तुम क्या जानो, फलसफा प्यार का तुम क्या जानो, तुमने कभी प्यार ना किया, तुमने इंतजार ना किया।
फलसफा फलसफा प्यार का तुम क्या जानो, फलसफा प्यार का तुम क्या जानो, तुमने कभी प्यार ना किया, तुमने इंतजार ना किया। कैसे समझाऊं ये नाजुक सा फसाना तुमको, ये वो मंजर है जो महसूस हुआ करता है। रहती दुनिया में वही रहता है, मर कर जिंदा प्यार के नाम पे जो जान दिया करता है। फलसफा फलसफा प्यार का तुम क्या जानो, फलसफा प्यार का तुम क्या जानो, तुमने कभी प्यार ना किया, तुमने इंतजार ना किया। प्यार शीरीन ने किया, प्यार ही लैला ने किया, प्यार मीरा ने किया, प्यार ही राधा ने किया। प्यार हर रंग में लोगों को सदा देता है, प्यार के पर्दे में हम सबका खुदा रहता है। फलसफा फलसफा प्यार का तुम क्या जानो, फलसफा प्यार का तुम क्या जानो, तुमने कभी प्यार ना किया, तुमने इंतजार ना किया, तुमने कभी प्यार ना किया, तुमने इंतजार ना किया। bir Xudoyni qishloqda o'tkazish kerak ekan. Biroq men shunday deyaptilar. Meni mazam yo'q, bora olmayman. O'zing bora qolsang-chi. Mayli. Kelganimdan beri bir marta ham borganim yo'q. Yur, yo'l hozirligini ko'ray. Xolajon? Xola? Voy, keling. Siz meni tanimadi shekilli. Men Malla. Malla? Malla, o'zim o'rganay. Voy, gap katta qiz bo'lib qopsan-ku. Har qalay unutmabsan. Kelib juda yaxshi qilibsan-da. Xolajon, siz unutib bo'larkan. O'zingiz qalaysiz? Tuzingman qizim. O'zing qalaysan? Rahmat xolajon. Oti nima edi? Haligi Amarmi? Xatim qani? Yaxshi, Bombayda turadi. Bombayda? Ha. Men ham Bombayda turaman. Lekin ko'rganim yo'q. 7 yot begonalar yaqinlashib qarindosh bo'lishar ekan. Qon qarindoshlar uzoqlashib ketar ekan. Xonim sohib, yuklarini tushirib qo'ydim. Yaxshi. Qanaqa yukni aytyapti? Xolamla oyim Xudaysiga mayda-chida berib yuborgandilar. Toblari qochib turgandi, o'zim kelaverdim. Hech qisi yo'q. O'zim qarashib yuboraman. Yura qol. Kam bo'lmagin. Ko'p savob ish qilyapsan. Onangning ruhi shod bo'ladi. Ilohim joni jannatda bo'lsin.
Siz nimaga keldingiz? O'zim, sizchi? Men sizdan so'rayapman. Men ham sizdan so'rayapman. Bu yer meni uyim. Meni uyim ham shu. Bilib qo'ying, buni oqibati yaxshi bo'lmaydi. Hamisha do'qurganingiz urgan bo'ladigan gapni gapirsangizchi, xonim poshsha. Hozir o'sha gapni ko'rsatib qo'yaman. Xola! Xola! Nima bo'ldi? Qarang, mana o'tang sizdaydi, men orqamdan shu yergacha yetib kelibdi. Bilib qo'ying deydi deydigan bo'lsangiz, sha'ningizga yomon so'z aytib yuboraman. Nima gap o'zi? Nimaga urishyapsizlar? Urish shu kishining odatlari. Urishish sizning odatingiz. Yo'q, tavba. Ikkalangiz ham esingizni yeb qo'yibsiz. Nega bila turib bilmasa-ki olyapsizlar? Go'yo bir-biringizni tanimayotgandek. Xolajon, men bu kishimni juda yaxshi taniyman. Ketimdan bobaydan shu yerga ergashib kelibdi. Yoshligingda hamisha uning orqasidan sen ergashib yurarding. Nima deganingiz? Tanimadingmi uni? Yo'q. Sen hammi? Mutlaqo. Sizlar birga maktabga borardinglar. Birga o'ynardinglar. Xuddi shunaqa urishardinglar. Mala. Amar? Mala. Amar. Mala. Amar. Mala. नजदीकियां बन गई अजब इत्तेफाक है दूरियां नजदीकियां बन गई अजब इत्तेफाक है कह डाली कितनी बातें अनकही अजब इत्तेफाक है कह डाली कितनी बातें अनकही अजब इत्तेफाक है दूरियां नजदीकियां बन गई अजब इत्तेफाक है ऐसे मिली दो निगाहें मिलती हैं जैसे दो राहें ये उल्फत पुरानी गाने लगी हैं फिजाएं हाँ ऐसे मिली दो निगाहें मिलती हैं जैसे दो राहें जागी ये उल्फत पुरानी गाने लगी हैं फिजाएं प्यार की शहनाइयाँ बज गई अजब इत्तेफाक है दूरियां नजदीकियां बन गई अजब इत्तेफाक है कह डाली कितनी बातें अनकही अजब इत्तेफाक है अजब इत्तेफाक है दूरियां नजदीकियां बन गई अजब इत्तेफाक है कह डाली कितनी बातें अनकही अजब इत्तेफाक है
थे। अब तो मेरी जिंदगी हो, सपनों में देखा था जिसको, साथी पुराने तुम ही हो। पहले कभी अजनबी थे, अब तो मेरी जिंदगी हो, सपनों में देखा था जिसको, साथी पुराने तुम ही हो। बस्तियां अरमान की बस गई, अजब इत्तेफाक है। दूरियां नजदीकियां बन गई, अजब इत्तेफाक है। कह डाली कितनी बातें अनकही, अजब इत्तेफाक है। दूरियां नजदीकियां बन गई, अजब इत्तेफाक है। uchun politsiyaga topshiraymi seni? Yo'q, sohib, politsiyaga topshirma. Endi hech qachon o'g'irlik qilmayman. Agar yana o'g'irlik qilsang, umring qamoqda o'tib ketadi. Ha? Bor canım. Nima bo'ldi? Hech narsa. Haligi bolani ko'rib, akam esimga tushib ketdi. Gopal. Meni qadrdon do'stim. Yoshligimizdan do'stmiz. Uni topish meni burchim. Bu ishda detektiv sifatida emas, balki do'st sifatida menga ko'maklashishingiz kerak. Do'st uchun jonimni ham ayamayman. Mana ko'ring, lekin bu hisobotni o'qib ko'nglingiz ranjidi. Nega? Shuning uchunki Gopalning bolaligidagi odati bora-bora jinoyatga aylangan. 51-yilda o'g'irlik qilgan, Puna qamoqxonasida 3 yil yotgan, qamoqdan chiqishi bilan madrasada tag'in o'g'irlik qilgan, ya'ni katta uyda dam olgan. Shundan keyin u yerdan ozod bo'lgan, u Haydarobodda bir navob sohibga pichoq bilan hamla qilgan. Lekin afsuski, bu safar u qo'lga tushmagan. Amar senga ochig'ini aytganimda, a vaqtida bo'lganda edi, topish oson bo'lardi. Farishtadek sof bir akani ko'rishga oshiqayotgan bechora singil uning o'rnida kasbi o'g'irlik bo'lgan bir odamni ko'rib tursa holi nima kechadi? Men qarang, chinakam do'st bo'lsangiz, Malaga bu haqda lom-mim demaysiz. Hello. Hello.
Hello, Rocky. Meni sodiq do'stim, kel, o'zim bir seni erkalab qo'yay. Sog'inib qoldim, do'stginam. Nima bo'ldi? Mendan ham sizga Rocky aziz. Qachondan beri kutyapman. Menga qayrilib ham qarab qo'yganingiz yo'q. Hech bunaqa emas. Sen meni hayotimsan. Kechasi ham, kunduzi ham doimo ko'z o'ngimdasan. Qara. Mana isboti. Voy, buncha chiroyli, juda ham antiqa ekan. Seni husning buni jilolantirib turadi. Lekin tokagacha pinhona uchrashib yuramiz axir. Ko'pni oldida meni qachon bu meni cho'rim deb ataysiz? Cho'ri emas. Malikam bo'lasan. Bor davlatimni oyog'ing ostiga to'kaman. Ko'zing nimaga tushsa barchasi seniki bo'ladi. Uzoq shaharlarga olib boraman. Istasang Londonga, Parijga, Nyu-Yorkga, Tokioga hamma yoqni ko'rsataman. Hamisha birga bo'lamiz. Mohon, meni ham orzularim o'shalarmikin? O'sha fursat qachon keladi? Fursat kelmaydi. Keltiriladi. Faqat bu senga bog'liq. Senga azizim, otangga borib aytasan. Bu yog'i olam Guliston. Tushunmadim gaplaringizga. Janki haqida muhim ma'lumot bor. Janki. Kutaman, tez yetib keling. Munim. Kalajon. Laba chaqir. Menga qara. 2 kunga zarur ish bilan ketyapman. Bekanga aytib qo'yarsan, a? Xo'p bo'ladi. Nimalar deyapsiz, so'zni tushunmayapman. Munimji. Iltimos, bunday tushuntiribroq gapiring. Kichik sohib. Yevropaga o'qishga ketganingiz yodingizdadir. Oy borib omon kelgin. Diqqat qiling. Samolyotga chiqish tugallandi. Mister Romnat, samolyotga chiqishingizni so'raymiz. Xo'p, bo'lmasa oyijon. Omon bo'l bo'lam. Rahmat. Rahmat. Xayr, yaxshi qolinglar. Xayr. Bo'la qoling sohib, chaqirishyapti. Lekin nima gap ekan? Janki kelmadi-ya? Siz hech xavotir olmang, men o'zim undan xabar olib turaman. Xonim kelyaptilar. Nima gap bo'lam, to'xtab qolding? Men o'zim shunday, oyijon. Men sizga bir narsa demoqchi edim, oyijon. Men Mister Ramnaq, tezroq bo'la qoling. Yaxshi, xat yozarman. Ha, mayli. Munimji, Ram bezovtaroq ko'rinadimi? Albatta bezovda bo'ladi-da xonim sohiba. Yurtdan, uydan, onadan ayrilishni o'zi bo'ladimi? Yana kimdan ayrilish? Men gapingizga tushunmayapman. Tushunib turibsan. Gapni aylantirmay Ram kimni kutayotganda ayt. Shumi hali? Bir necha yildan beri tuzimni totib ko'rsatgan karomating. Ram anavi Bansilolning jiyani Jankini kutishki. Xonim sohiba. Xudo guvoh xonim sohiba. Agar bilganimda buni tiriklayin go'rga chiqar. Kim bo'ling? Shuni unutmangki, imzo chekkan qog'ozlaringiz orqali sizni qamatib yuborishga qurbim yetadi. Yo'q, xonim sohiba. Amakimni xonavaro qilmang. Hammasiga yolg'iz o'zim aybdorman. Janki, shuni bilib qo'yki, men Ramni ulug' bir zotning qiziga unashtirib qo'yganman. Yo'q. Siz mehribon onasiz. Rahim qiling. Agar meni xarob qilsangiz, unda qayerga boshimni uraman men? Men yaqinda ona bo'laman. Hayosiz, yaramas, nima qilib qo'ydingiz? Bansilol, qo'yvar uni. Janki, men istagan pulingni beraman, yo'qot bolani. Yo'q, xonim sohiba. Ona o'z mehrini pulga sotmaydi. Men aytganimni qilaman. Bu yerdan oltiroq bir yoqqa ketasan. Ram qaytib kelgach, seni o'ldi deb men uni ishontiraman. Yo'q. Men bunday qila olmayman. Shunaqa degin. Unda seni boqib katta qilgan, bilim bergan amakingni vaqtida chirib ketishini xohlaysanmi? Yo'q, xonim sohiba. Yo'q. Mayli, siz aytgancha bo'la qolsin. Munimji, Ramga xat yozing. Janki halok bo'ldi deng. Bundan chiqdi demak, onam siz, Xudo hammangiz tilbirak turib, meni aldagan ekansizlarda.
Onamning gapiga kirib siz uyalmay etmay yolg'on gapni yozgansiz. Ayting, u hozir qayerda? Sog' salomatmi? Olamdan o'tgan janki sho'rlik. Ko'zi yoriboq o'sha zahoti jon bergan o'g'il tuqqan. O'g'il tuqqan? Ha. Hozir u qayerda? O'zingizni bosing, kichik sohib tanijoni sog', Bombayda yashaydi. U siz otasi ekanligingizni biladi. Biladi. Nimaga menga uchramaydi? Xotiningizni, qizingizni ranjitmaslik uchun uchramasa kerak-da. Men uni ko'rishim kerak, hoziroq. Ismi nima, qayerda turadi? Shuning uchun ham yo'qlatuvdim sizni. Mana uning ismi bilan adresi. Muxon. Minnatdorman menimchi. Men endi boray, katta rahmat sizga. Yo'q, yotavering, turmang, ovora bo'lmang. Rahmat, xayr. Dadajon, rahmat sizga. Rosa bopladingiz. Bilmadim bo'tam, yaxshi ish qildimmi yo yo'qmi. Nimaiki qilsam seni deb qildim. दुनिया में सभी चेहरे लगते तो हैं पहचाने, क्यों फिर भी है अनजाने, ये बात वही जाने। हाय दुनिया इसी का नाम है, दुनिया इसी को कहते हैं, दुनिया इसी को कहते हैं, दुनिया इसी को कहते हैं। अपने ही अपनों से यहाँ बेगाने जैसे रहते हैं, बेगाने जैसे रहते हैं, बेगाने जैसे रहते हैं। दुनिया इसी का नाम है। जो हम चाहे, जो तुम चाहो, वो कब होता है दुनिया में। ये सब होता है दुनिया में। दुनिया इसी का नाम है, दुनिया इसी को कहते हैं, दुनिया इसी को कहते हैं, दुनिया इसी को कहते हैं, दुनिया इसी का नाम है। Ha, Amar. Qayoqqa shoshilyapsiz? Oyim qishloqdan kelmoqchi edilar. Kutgani chiqdim. Ha, yaxshi, mayli. Hop. Oyi. Bolaginam. Tanishinglar, bu men o'g'lim. Yaxshimisiz? Ketdik oyi. Yo'q, bolam. Bular bilan ziyoratga ketyapman. Qaytishimda albatta kiraman. Yura qoling, avtobusni ham ketadigan vaqti bo'lib qoldi. Xayr. Yo'q, kuzatib qo'yaman. Assalomu alaykum. Kelsinlar sohib. Siz meni taniysizmi? Sizni kim tanimaydi? Siz davlat prokurorisiz. Izzat, davlat, shuhrat, hamma narsadan bahramandsiz.
Bu yerda ko'pdan beri turasizmi? Ha, ko'pdan. Nima ish bilan shug'ullanasiz? Savdo bilan. Ota-onangiz qayerda turadi? Meni tarjimai holim sizga nima kerak qolganini bilsam bo'ladimi? Bu narsa mening uchun juda ham zarur. Bilasizmi otangiz kim? Bilishni istamayman ham. Tirik bo'la turib o'g'lini yetim qilib qo'ygan otani qaysi bir o'g'il ota deb ayta oladi? Men o'sha seni baxtiqaro otangman. Bu haqiqatni hech qachon bilmaganim ma'qul edi. Lekin bu dunyoda meni sendan boshqa hech kimim yo'q. Hammasiga meni onam sababchi. Endi bu gaplarning foydasi yo'q. Men o'zimga xon, o'zimga bekman. Pul topaman, birovga qaram bo'lishni istamayman. Iltimos qilaman, meni tinch qo'ying. Bolam, men ham insonman. Menda ham yurak bor. Taqdir bizni ustimizdan boplab kuldi. Endi hammasini to'g'rilaymiz. Butun dunyo oldida men seni o'g'lim deb oshkor aytaman. Sen meni vorisim, umidim, yagona zurriyotimsan. Butun dunyo sizni yolg'onchi, firibgar, vijdonsiz deb la'natlaydi. Siz bir pok ayolni aldab ketdingiz. Sharmanda, sharmisor qildingiz. Uni Tangri oldida xotinim deb boshqasiga uylanib oldingiz. Bechorani ne ahvolda tashlab ketdingiz. Buni ustiga xotiningizdan birinchi nikohingizni yashirib, uni ham aldadingiz. O'ylab ko'ring. Hammasi xotiningizga ma'lum bo'lib qolsa, unda holi nima kechadi uni? Oilangiz oromi, totuvli hayotingiz uqubat dengizga g'arq bo'ladi-ku. Birovga boshingizni ko'tarib boqishga botnolmay qolasiz. Bunga men aslo chiday olmayman. O'z jigar go'shasini qo'yib, obro'yi shuhratini ko'zlagan ota bo'ladimi? Otasini yurt oldida mulzam bo'lishiga yo'l qo'ygan farzandmi? Barakalla o'g'lim. Lekin seni topdim deganimda yana yo'qotishimga qanday chidayman? Shodlik bilan g'am o'rtasi qanchalik yaqin ekan. Meni afv et, bolam. Men uchun afv etishing kuchliroq jazodan. Dadajon, afv etish bo'lsa meni afv eting. Sizga qattiq gapirib yubordim achchiq ustida. Qon qardoshlik rishtasi hech qachon uzilmasa. O'g'lim, dadajon. Amaga keldingizmi? Qayoqqa ketdingiz? Bir joyga. Shu ham gap bo'ldimi? Ishingiz bor ekan, o'zimga aytib ketsangiz bo'lmasmidi? Nima gap? Xomush ko'rinasiz. Bir ishni pachavasi chiqay degan ekan. Xonim sohiba. Sohibni paltolari. Zilzila oqibatida qo'yinada ko'rilgan zararlarni bartaraf qilish uchun butun mamlakatda iona yig'ish ishi qizg'in boryapti. Menimcha biz ham o'z hissamizni qo'shishimiz darkor. Meni fikrimcha bizning jamiyatimiz qo'lidan kelgancha ofatdan zarar ko'rganlarga yordam mablag' to'plashlari shart. Fikringizga hammamiz qo'shilamiz. Menimcha ashula va raqs kechasi tashkil qilish kerak. Har kim o'z imkoniga yarasha bilet sotib olsin. Juda yaxshi g'oya, juda yaxshi fikr. Endi bu ishni amalga oshirish uchun bizning yosh xodimimiz Amarnathdan munosibroq odam yo'q. Juda to'g'ri, juda shubhasiz. Ishonchlaring uchun rahmat. Men kecha muvaffaqiyatli o'tish uchun bor kuchimni ayamayman.
Iya, jaga tirgan-ku. Shilyapti qizlarni. Hech qisi yo'q qizlar, men hozir borib uni tutib kelaman. Xotirjam bo'linglar. Biz albatta tutamiz. Bizdan qochib turib ketdi. Xotirjam bo'linglar. Hozir tutamiz. Ana Parvardigor o'zi yo'l to'sari jazosini berdi. Ana yuringlar. Ishda uzu. Ana u mahorani o'g'irlatgan uzuvlari bo'lsa kerak. Yana qo'yinglar, qodirib tashladingiz o'zi ham. Mana o'g'irlagan narsalar cho'chiryapti. U bitta o'zi ekan. Agar 3 kishi bo'lganda ham holi shunday bo'lardi. Labay. Ismi shariflari? Bizning ismi sharifimiz cho'ntagimizda. 009 009 009 topasizlar. Olinglar mana narsalaringiz. Arzimaydi. Salomat bo'linglar, xayr. O'zi kelyapti. Tezroq qoching. Yuring. Aha, xuddi aslga o'xshaydi. Ana o jononlarni qo'liga shu qalbak uzuklarni taqib qo'yaman. Ana undan keyin atrofimda eshilib, parvona bo'lganini ko'raverasiz. Ana bittasi keldi. Voy jonindan-ey. Hozir sizni o'ylab turdim, tasadduqingiz ketay. Parivash go'zalim Lakshmi. Adashdingiz. Meni otam Lakshmi emas, Choya. Choyasiz endi esimga tushdi. Voy, mana uzuklarni chiroyligini. Oltin uzuk, buni sizga taqdim qilaman, Choya. Buni taqib qo'lingga, o'zimniki bo'ldi deyman. Bo'lsin, bir pasdan chiqib qo'yishmaydi. Birov keldi shekilli. Men hozir. Bir daqiqa sabr qiling. Jonim, bir mijozim kelib qoldi. Birovni oldida gapirmayman deyapti. Darrov ketadi. Sizdan iltimos, nariga xonaga kirib turing. Kirsangiz-chi? Kira qoling. Kira qolsangiz-chi? Keling, Lakshmi. Lakshmi? Mening ismim Maya. Qayerga ketyapsiz? Bu yoq usulxona-ku, bir pasdan keyin ko'rsataman. Bu yoqqa yuring hozircha. Mana, bu yerga o'tiring. Marhamat. Iya, bu nikoh uzugi-yu. Kimga oldingiz? Sizga ko'zidan. Sizga bu uzuvni taqdim etdim, azizim. Barmog'ingizni taqib, o'zimniki bo'ldimi? Mijozim kelganga o'xshaydi. Voy, endi nima qilamiz? Momig'im, ichkariga kirib yashirinib turasiz. Bo'la qolsa-chi, bir pas o'tirib tursangiz, men uni darrov jo'nataman. Nima qilyapsiz? Keyin tushuntiraman, keyin. Bu qanaqa musibat? Ikkovini ham tushunmovgimi? Nahotki bu siz bo'lsangiz, Kaya? Kaya? Men Kaya emas. Lakshmi. Lakshmi. Uyingiz judayam chiroyli ekan. Mana bu uzuvni ko'ring. Hayotimda birinchi uzuvni yor. Senga aylayman, Nisor. Sen Lakshmi, u Maya. Bo'lsin jonim senga fido. Menikisan doimo. Yana boyoqlar. Nima bo'ldi? Bobasi kelganga o'xshaydi. Siz bir pas yashirinib turing, yuring. Nimaga endi? Hozir surishtiradigan vaqtmi? So'ramasa-chi? Ana, birov keldi. Bu yoqqa yuring. Bu yoqqa yursa-chi? Birov qolsa-chi? Tezroq yuring. Voy, nimani gapiraman sizga hozir? Mana u xonaga kira qolay. Mayli. Yo'q, to'g'ri kelmaydi. Bu yoqqa yuring. Mana u xonaga. Tezroq bo'la qolsa-chi? Yashirinmayman. Xudo xayringizni bergur, bir pas o'tirib turing. Men qachongacha yashirinib o'tiraman? Yana 5 minut kerak. 5 minut jonginam. Bo'ldi, boshqa o'tirmayman. 5 minut chidasangiz bo'ldi. O'tirmayman bitta o'zim. Oy, hozir o'zimni qaymog'im, hozir. Zerikib ketaman. O'ldirdilaring-ku hammang. Gapir. Xo'jayin. Sen mading topgan vaqtingni qara-yu. Mana xuddi o'zim o'xshaganda 3 tasini topdim. Ishonmasangiz mana o'zingiz ko'ring, juda ham o'xshaydi.
Bo'lmas. Xo'jayin, 1 rupiyalik qalbaki uzuklar bular. Qalbakisini qizlarga sovg'a qiling-da, haqiqiylarni politsiyaga topshirib mukofotni oling. Miyam qursin. Nima bo'ldi xo'jayin? Qalbaki deb qizlarga haqiqiysini taqib o'tiribmi? Ha? Endi nima bo'ladi? Mukofot qo'ldan ketdi-dik. To'xta. Axir James Bondni Hindistonning 009 mayku mash'lab tur. मेरी लक्ष्मी तू ही मेरी छाया दुनिया में आया तो तेरी खातिर आया वो लक्ष्मी छाया तू ही मेरी लक्ष्मी तू ही मेरी छाया दुनिया में आया तो तेरी खातिर आया वो लक्ष्मी छाया जानी की तू जानी हाथ बड़ा दीवानी प्यार का तू सपना तू है मन की रानी जानी की तू जानी हाथ बड़ा दीवानी प्यार का तू सपना तू है मन की रानी तेरा ही तराना मैंने हरदम गाया दुनिया में आया तो तेरी खातिर आया वो लक्ष्मी छाया तू ही मेरी लक्ष्मी तू ही मेरी छाया दुनिया में आया तो तेरी खातिर आया वो लक्ष्मी छाया पतली पतली उंगली प्यारी प्यारी उंगली जैसे लेडी फिंगर या मजनू की पतली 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 उंगली प्यारी प्यारी उंगली जैसे लेडी फिंगर या मजनू की पतली मैंने तुझको देखा दिल मेरा ललचाया दुनिया में आया तो तेरी खातिर आया वो लक्ष्मी छाया तू ही मेरी लक्ष्मी तू ही मेरी छाया दुनिया में आया तो तेरी खातिर आया वो लक्ष्मी छाया कलाई जैसे दूध मलाई जागी उसकी किस्मत जिन हाथों में आई गोरी ये कलाई जैसे दूध मलाई जागी उसकी किस्मत जिन हाथों में आई तेरी हर अदा पर घर अपना लुटाया दुनिया में आया तो तेरी खातिर आया ओ लक्ष्मी छाया तू ही मेरी लक्ष्मी तू ही मेरी छाया दुनिया में आया तो तेरी खातिर आया ओ लक्ष्मी छाया ओ लक्ष्मी छाया ओ लक्ष्मी छाया ओ लक्ष्मी छाया